अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। O'tgan juma xutbasida men Hazrat Masih Maud alayhissalomning bir iqtibosini o'qigandim. Unda sizlar men davrimda tug'ilgan kishilar xursand bo'linglar va xursandchilikdan saqranglar. Zira Alloh taolo sizlarni Hazrat Masih Maud alayhissalom davrini ko'rgan baxtli kishilar safiga qo'shib qo'ydi. Qanchadan qancha qavmlar davrni kutib o'tib ketgan deya marhamat qilingan edi. Mazmun ana shu edi, men uni o'z so'zlarim bilan bayon etdim. Biz Ahmadiylar shubhasiz Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayt qilgan baxtli kishilardanmiz va Alloh taolo ahkomlariga amal qiluvchilar safiga qo'shildik. Va Hazrat Masih Maud alayhissalom davrini topganda ham bayt qilishga tavfiq olmagan baxti qora kishilardan bo'lmadik. Aksincha ayrimlari qarshilikda ham haddan oshganlar. Shu sababdan ular Alloh taolo yuborgan kishining rahbarligidan mahrum bo'lib, adashib, tarqoqlashib ketganlar. Demak, shu narsaga biz qanchalik Alloh taolaga minnatdorchilik bildirsak ozdir. Zira u bizni to'g'ri yo'lga boshladi va o'zi yuborgan imom orqali hayotning turli mavqida paydo bo'ladigan savol va masalalarning to'g'ri yechimini ham bildirdi. Hazrat Masih Maud alayhissalom ayrim narsalarni misollar orqali bayon qilar edilar. Ular sahobalarining rivoyatlar orqali bizga ma'lum bo'ladi. Biroq bizga bo'lgan eng ko'p murovat Hazrat Masih Maudnikidir. U o'z xutba va ma'ruzalarida Hazrat Masih Maud alayhissalom bayon qilgan narsalarni aytib berganlar. Hazrat Masih Maud radhiyallohu anhu ularni umuman o'zlari ko'rgan yoki eshitgan yaxud yaqindagi sahobalar u radhiyallohu anhuga aytib berganlar. Misollar orqali gapni tushunish osonroq bo'lib qoladi. Men o'tgan biroz muddatdan beri bu narsa va rivoyatlarni xutbalarda bayon qilmoqdaman. Bu to'g'risida menga biz bu voqea va misollar orqali gapni yaxshi tushunib olamiz deya yozilgan bir necha xatlar ham kelgan. Nima bo'lsa ham bugungi xutba ham bu to'g'risidadir. Hazrat Masih Maud radhiyallohu anhu bir xutbasida ish tashlash va namoyishlar joizmi yoki joiz emasmi degan mazmunni bayon qildilar. Bu to'g'risida qonunan
buni ham qirib chiqish kerakki, ish tashlashlar nima uchun bo'ladi? Buning asosiy sababi nimada? Asosiy sababi shuki, haq huquqlar ado etilmas. Dunyoviy sistemasida ham gohida egasi ishchining haqqini ado etmaydi va ishchi fursat topganida egasining haqqini ado qilmaydi. Tashvish paydo bo'ladi. Gohida hukumat fuqarolarning haqlarini ado etmaydi. Gohida fuqarolar hukumat haqqini bajo keltirmaydi. Egasi va hukumat haqni ado qilmaganlarida taban qarshilik paydo bo'ladi. Biroq ishchi va fuqarolar haqni ado qilmaganlarida ularga nisbatan qattiq qo'llik qilinadi. Inson ushlangan dunyoviy ishlar bular bir shaytoniy rejadir. Shuning uchun islomiy ta'lim shuki, sizlar bir-biringizga begona bo'lmay, o'zaro aka-uka bo'lib, o'z haqlarini ado etishga urininglar. Unda sistema mayli u dunyoviy bo'lsa ham hech buzilmaydi. Islomiy ta'lim va islomiy sivilizatsiya islom hazorasining shu haqida xulosasi shu. Bu faqatgina islomiy hukumat bilan bog'liq bo'lmay, dunyoviy hukumatlar ham o'z haqlarini bajo keltirib turib ishlashlari kerak. Savol haqlarni olish to'g'risida bo'lsa, ish tashlash, namoyish va noqonuniy yo'llardan foydalanmasdan qonuniy chora-tadbirlarni ko'rish kerak. Nima bo'lsa ham Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu sivilizatsiya haqidagi islomiy bino adolat va muhabbatga asoslanadi deb marhamat qiladilar. Shuning uchun o'zlarining haqlarini ham olish uchun adolat va muhabbatga asoslangan yo'llarni tan olish kerak. Ana shu sababdan Hazrat Masih Maud alayhissalom davrlarida agarda biron bir Ahmadiy shunday ish tashlashga qatnashganida Hazrat Masih Maud alayhissalom uni qattiq jazolab, o'z xafoligini izhor etardilar. Shu kunlarda islomiy mamlakatlarda ish tashlashlar va qo'zg'olonlar bo'lmoqda. Umuman fuqarolar va hukumatlar o'rtasidagi tashvishlarga sababchi narsa bir-birining haqlarini ado etmaslikdir. Qayerda shaytoniy kuchlar ishlamoqda, ular bundan mustasnodirlar. Agarda hukumatlar o'z sistemasini adolat bilan yurgizayotgan bo'lsalar, unda fitna fasod paydo qiluvchi shaytoniy kuchlar yoki tashqi kuchlar ham fursat topmaslar. Zero fuqarolarning haqlari ado etilganda hech kim biron bir mulla, biron bir fasodchi, biron isyonchi ya qo'zg'olonchi yoki fitnachining orqasidan yurmaydi. Alloh taolo musulmon mamlakatlarga, ayniqsa Pokistonga va ularning hukumatlariga aql aytsinki, bular o'z fuqarolarining haqlarini ado qiluvchi bo'lsinlar. Xuddi shunday har bir Ahmadiy duo bilan harakat qilsinki, agar biror joyda u majbur qilib qo'shib olinsa, mol-mulklarga va hukumat mol-mulklariga ziyon yetkazuvchi ish qilmasin. Har bir inson u qaysi ish bilan shug'ullansa, agarda u o'z ishiga qiziqadigan bo'lsa, unda u o'zining jami iste'dodlari bilan uning haqqini ado etishga harakat qiladi. Bu bir juda muhim usul bo'lib, Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu bir joyda uni izohlayotib bir misolini ham keltirib deydilar. Agar birov soldat bo'lsa, general bo'lsa, o'qituvchi bo'lsa, hakam bo'lsa, advokat bo'lsa, tijoratchi bo'lsa, assambleya kotibi ya spikeri bo'lsa, yoki hukumat vaziri bo'lsa, kim bo'lsa ham, agarda u halol ishlasa, berilib ishlasa, to'liq vaqt ishlasa, unda kechqurun charchab o'tirib
ish yuki bilimni sindirib qo'ydi deb aytadi. Biroq biz Hazrat Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarasak, u sallallohu alayhi vasallam biz uchun taqdim etgan namunalari shuki, dunyodagi har xil sohadagi kishilar qiladigan ishlarning barchasida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam eng oldida ko'rinadilar. Ular hakam ham edilar, muallim ham edilar. Hukumatga tegishli vazifalarni bajarar edilar. Zero ular hukumat boshlig'i edilar. Qonun ishlab chiqarar edilar yoki qonunga izoh va sharh berardilar. Bu bilan birgalikda uy ishlarini ham qilardilar. Ayollariga yordam berardilar. Men ishlar bilan o'ta band kishiman, sizlarga uyda yordam bera olmayman deb hech aytganlari yo'q. Buni ozgina izohlab turib Hazrat Muslih Maud deydilar, qaranglar, Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z ayollarining haqlarini ham ado etardilar va shu qadar e'tibor berardilarki, har bir ayol eng ko'p e'tiborlari ostida menman deb tushunardi. Yana turmush o'rtoqlari ham bitta emas edi. 9 ta ayollari bor edi. 9 ta ayollari bo'lganda ham hech bir ayol menga e'tibor qilmaydilar deb gumon qilmasdi. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning odatlari shu ediki, asr namozidan keyin barcha ayollarning uylariga borardilar va ulardan ehtiyojlarini so'rardilar. Ayrimda uy ishlarida ularga yordam ham berardilar. Zikr qilingan ishlardan bo'lak ham ko'pgina ishlarni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bajarardilar. Hayotlarining bir soniyasi ham bo'sh emas edi. Holbuki sizlar ham bezgak kasalligining o'lkasi deb nomlangan mamlakatda yashaysizlar. Zero Osiyo hamda Afrikaning ko'p o'lkalarida yashovchi odamlar o'zlarining ishlamasliklari yoki dangasaliklarining sababini bu o'lkalarda yashashni aytishadi. Sababi bu yerda bezgak kasalligi bor. Dangasalik paydo bo'ladi va kasalliklar ko'p paydo bo'ladi. Shuning uchun ular bezgak kasalligini misol keltirganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam barcha ishlarni qilar edilar va uy ishlarini ham qilar edilar. Holbuki ular ham bezgak kasalligi bor o'lkada yashar edilar. Endi Osiyo va Afrikadagi ayrim kishilar o'zlarining dangasaligi va ish qilmasligiga har qanday bahonalarni taqdim etadilar. Holanki shu sabablar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam istiqomat qilgan joyda ham bor edi. Hazrat Muslih Maud deydilar, biz Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zilli bo'lgan Hazrat Masih Maud alayhissalomni ko'rganmiz. U roziyallohu anhu deydilar, esimda bor, Hazrat Masih Maud alayhissalom ishlarining ahvoli shunday bo'lardiki, biz uxlaganimizda u alayhissalomni ishlayotganlarini ko'rardik. Uyg'onganimizda ham u alayhissalomni ishlayotganlarini ko'rardik. Shuncha mehnat va qiyinchilikka qaramay kitoblarining matnini o'qiydigan kishilarning ishini shu qadar e'zozlardiki, agar birov xufton vaqtida ham huzur men matan olib keldim deb ovoz berganida ham u alayhissalom karovatlaridan turib eshikka yetguncha yo'lda bir necha marotaba jazakumulloh, jazakumulloh, siz judayam aziyat chekdingiz, jazakumulloh, siz judayam aziyat chekdingiz deb marhamat qilardilar. Holbuki u alayhissalom qilib turgan ish muqobalasida matanni tekshiruvchilar ishi hech qiymatga ega emas edi. Alqissa biz Hazrat Masih Maud alayhissalomda shu qadar ishlash odatini ko'rib hayratlanardik. U alayhissalomga kasalligi tufayli bosib yurishga to'g'ri kelardi.
ammo bu ahvolda ham ishlab turardilar. Sayrga chiqqanlarida yo'lda masalalarni zikr qilib, savollarga javob berardilar. Holanki Hazrat Masih Maud alayhissalom ham bezgak kasalligi bor o'lkada yashovchi edilar. Demak, Hazrat Muslih Maud deydilar, biz o'z dangasaligimizni kasalliklarga mansub qilmasligimiz kerak. O'z burchlarida dangasalik qiluvchi odamlar jismoniy bezgak kasalligi bilan emas, aks holda ular qalbiy bezgak kasalligi bilan chalinganlar. Agar ular biz mehnat qilishimiz kerak deb azm qaror qilib olsa, jami dangasaliklar yo'q bo'la oladi. Mayli bezgak kasalligi bor o'lkalar bir yoqda tursin, bu yerga, ya'ni Yevropaga kelib istiqomat qilganlar orasidan ham ko'pchilik uylarida o'tirib televizorni tomosha qilib o'tiraveradilar, ya ayollari bilan urushib turadilar, yoki bolalari bilan shundoq muomala qilishadiki, bolalar ham qiynalib ketadi. Bu kasallik emas, balki men kasalman degan bahona bo'ladi. Bu kasallik emas, aks holda bu dangasalik va loqaydlikdir. Zero bu yerda tirikchilik tashvishi yo'q. Bahona orqali uy xarajatlari uchun yetarlicha mablag' berilib qoladi. Shu sababdan ishlamaydilar. Demak, bu yerda yashovchilar ham bu dangasalik va loqaydlikni yo'qqa chiqarishlari kerak. Yana islomda ayol kishining kelajagini asrash uchun har xil yo'l yo'riqlar bor. Ulardan birisi shuki, u turmushga chiqqanida mahar belgilanadi. U to'lanishi kerak. Ba'zi kishilar mahar taloq yoki ajralish vaziyatidagina to'lanadi deb tushunadilar. Maharning maqsadi o'zi nima? Uning maqsadi shuki, bu ayol kishida bo'lishi kerak bo'lgan mablag'dir. Toki ba'zida qandaydir ehtiyoji tug'ilganda yoki eridan ham so'raganda tortinib uyaladigan ehtiyoj xarajatlarini qilib olsin. Yoki gohida shunday ehtiyoj tug'ilishi mumkinki, eri ham u paytda uni qondira olmaydi. Agarda ayol kishida mablag' bo'lsa, undagina u o'z ehtiyojlarini qondira oladi. Agarda mahar to'lanmasa, bu ehtiyojlar qondirilmaydi. Masalan, ayol kishi birovga yoki qarindoshlarga yordam berish ehtiyoji bor va u eriga bildirmoqchi emas. Shunday mablag' unda bo'lishi kerak. Unda o'zining favqulodda ehtiyojlari uchun yoki o'zi xohlagan joyda sarf qila oladigan mablag' bo'lishi kerak. Maharning to'lanashi bir yoqda tursin, ayrim erlar ayol topgan pulni ham siz biz so'ramay sarf qilmaysiz. Siz bizdan so'ramay sarf qilmaysiz. Ya to'liq mablag'ni bizga bering yoki shuncha qismini bizga bering, yo biz shotimizga borishi kerak deb cheklab qo'yishadi. Bu tamoman nojoizdir. Shuningdek, ba'zi kambag'al oilalarda va ayrim kambag'al mamlakatlarda ham shunday odat borki, ular to'y paytida mahar pulini eridan yoki qudalaridan o'zlari olib qo'yishadi va qiz bolaga hech narsa bermaydi. U turmushga chiqib, qo'llari bo'sh bo'ladi. Bu narsa ham noto'g'ri. Bu qizlarni sotishlikdir. Bundan islom qattiq man etadi. Shuningdek, ba'zida ayollar erlariga maharlarini kechib yuboradilar. Biroq bunga ham shartlar bor. Eng birinchi ularning qo'llariga berilishi kerak. Undan keyingina oladimi yoki yo'qmi deb so'ralishi kerak. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ba'zi imom va solih kishilarning qarori shuki, ayolga mahrini beringlar, so'ngra u bir yil uni o'z tasarrufida qoldirsin va undan keyin agar xohlasa eriga qaytarib bersin.
ya'ni tasarrufiga olgach uni kechib yuborsa bo'ladi. Hazrat Muslih Maud shu kabi mahrni kechishlikning bir voqeasini aytib beradilar. Bu voqea Hazrat Masih Maud alayhissalomning bir sahobasinikidir. Hakim Fazliddin sohib bizning jamoatimizda sabiqunal avvalundan bo'lganlar. Ularning ikkita ayoli bor edi. Bir kuni Hazrat Masih Maud alayhissalom mahr shariy hukmidir va ayollarga albatta berishi kerak deya marhamat qildilar. Shunda Hakim sohib mening ayollarim mahrni kechib yuborgandirlar deb aytdilar. Hazrat sohib siz ular qo'llariga berganingizdan keyin kechdilarmi deb so'radilar. U yo'q huzur, men shunchaki aytgandim va ular uni kechib yubordilar deb aytdilar. Hazrat sohib shunday deb marhamat qildilar. Birinchi ularning qo'llariga bering, so'ngra ulardan uni kechishligini so'ranglar. Bu past darajadagi narsadir. Haqiqiy narsa shuki, mol-mulk ayolda hech bo'lmasa 1 yil qolishi kerak. Undan keyin agarda u qaytarib bersa, bu to'g'ridir. Ularning ikkita ayoli bo'lib, mahrlari 500 rupiyadan edi. Hakim sohib qayerdandir qarz olib ikkalasiga 500 rupiyadan berib qo'ydilar. Va eslaringizda bormi? Sizlar mahrlaringizni kechib yuborgansizlar. Demak, endi menga qaytarib beringlar dedilar. Shunda ular siz berasizmi yoki yo'qmi? Buni bilmasdik. Shu sababdan biz uni kechib yuborgandik. Endi bizga kelib bo'ldi. Uni qaytarib bermaymiz deb aytdilar. Hakim sohib Hazrat Masih Maud alayhissalomga kelib, men 1000 rupiyani qarz olib qaytib olaman deb mahrlarini bergandim. Biroq ikkala ayol pulni olib qaytib bermay qo'ydilar deb to'liq voqeani aytib berdilar. Hazrat sohib buni eshitib nihoyatda kulib marhamat qildilar. To'g'ri narsa ana shu. Birinchi ayol kishiga mahri to'lansin, undan keyin agar u bir oz muddatdan keyin uni qaytib berib qo'ysa bo'ladi. Aks holda bermay turib shunchaki gaplar bilan xursand qilishdir. Ya'ni hech mehnat qilmay foyda olishlikdir. Ayol kishi mahrimni bermadi va bermaydi ham deb gumon qiladi. Unda u kechib qo'ydim deb aytib hech narsa qilmay turib murovat ko'rsatib qo'yadi. Ayol mahrini olgach uni qaytib berib qo'ysa joizdir. Bo'lmasa agarda mahri 1 million rupiya bo'lsa ham uni berib qo'yadi. Sababi u cho'ntakdan chiqarib bermaganligini biladi va quruq minus plus bo'layotganini biladi. Shu sababdan u kechib yubordim deb aytib qo'yadi. Ayollarga siz kechib yuboring deb aytishdan oldin berish shartdir. Ayollarga ular o'z ehtiyojlarini bilmagan vaqtda berilib, keyin ota-onalar undan olmoqchi bo'ladilar. Bu ham noto'g'ridir. Ayollarga ular o'z ehtiyojlarini bilmagan vaqtda berilib, keyin ota-onalar undan olmoqchi bo'ladilar. Bu ham noto'g'ridir. Men oldin misol keltirganimdek, ayrim kishilar qizlar mahrini o'zlari olib qo'yishadi. Bu noto'g'ridir. Bu qizlarni sotishlikdir. Buni hech oqlab bo'lmaydi. Yana zakot bordir. Zakot ham farzlar jumlasidandir. Har bir kishi shartlari to'g'ri kelganda zakot to'lashi kerak. Shunday solih kishilar ham borki, ular topgan barcha daromadni Alloh taolo yo'lida sarflab qo'yadilar. Shunday bir solih kishining voqeasini Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu aytib beradilar. U roziyallohu anhu deydilar, bunda hech shak gumon yo'q. Alloh taolo boshqa kishilar uchun ibrat sifatida foyda qilgan odamlar ham dunyoda mavjud bo'ladilar. Men o'zim Hazrat Masih Maud alayhissalomdan eshitganman.
deb aytadi Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu. Biror bir solih kishidan qancha pulga zakot vojib bo'ladi deb so'radi. U siz uchun javob shuki 40 rupiyadan 1 rupiyani zakot bering deb aytdilar. U siz uchun dedingiz. Bu jumlaning ma'nosi nima? Nima zakot masalasi har bir kishi uchun o'zgarib turadimi deb so'radi. Ular ha deb aytdilar. Sizda 40 rupiya bo'lsa, undan 1 rupiya berish shartdir. Biroq agar menda 40 rupiya bo'lsa, unda menga 41 rupiya berishim shart. Zero sizning maqom martabangiz shuki Alloh taolo topib yenglar deb aytgan. Ammo menga shunaqa maqom martaba berilganki, men xarajatlarimga u o'zi homiylik qiladi. Agarda men o'z aqlsizligim tufayli 40 rupiya to'plab olsam, unda men haligi 40 rupiyani ham beraman va 1 rupiya jarima ham to'layman. Solih kishilarning ahvoli ana shunday. Demak, ayrim kishilarning farzi shuki, ular e'tiborlarini din tomon qaratib tursinlar. Alloh taolo ularni ana shu ish uchun paydo qilgan. Biroq faqat dunyoniki bo'lib yashovchi odamlar, ular albatta dunyoni ishlab topsinlar. So'ngra o'z mol-mulki va vaqtining bir qismini ibodat va din ishlariga sarflasinlar. Istig'for va duolar qilsinlar. Alloh taolo ularga bergan izzat, boylik va shuhrat, bular uning sizlarga ko'rsatgan murobbatidir. Demak, uning murobbatiga minnatdorchilik shuki, undan boshqalarga ham yordam berib turinglar. Ba'zi kishilarning miyalari ko'proq tijoratchi bo'ladi yoki ular boshqalarga taqlid qila turib, jamoat an'analar va islom ta'limiga mos kelmaydigan ishlar qilib qo'yishadi. Shunday kishilar amaldorlar orasida ham topiladi. Gohida mahalliy anjumanlar ham shunday qaror qabul qilib olishadi. Qodiyonda bir marta mahalliy anjuman bir anketani chop etib, uni boshqalarga bir onadan sota boshladi. Bir ona 4 paysa bo'lardi. G'oliban qandaydir hisobot anketasi edi. Bu kunlarda ham ayrim kishilar jamoat an'analarini unutib, yangiliklarni yaratishga harakat qilib turishadilar. Nima bo'lsa ham, u vaqtda Hazrat Muslih Maud qanday tushuntirganligini taqdim etaman. U roziyallohu anhu dedilar, men jamoat odamlariga ular barcha ishlarida shariatga ergashsinlar, Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashsinlar va Hazrat Masih Maud alayhissalomga ergashsinlar deb nasihat qilaman. Bir necha kun oldin menga bir qog'oz ko'rsatilgan. U ustiga anketaga o'xshab chizilgan edi. Xabar qiluvchi kishi bu bir onadan sotilmoqda va mahalliy anjuman buni kashf qilganligi ma'lum bo'ldi. Ular rasmiy pochta markasini ko'rib, biz ham bu qog'oz tayyorlab, ozgina narxini belgilab qo'yaylik deb o'ylaganlar. Qarg'a oqqushga o'xshab yurayin deb o'z yurishini ham unutib yubordi deb aytishadi. Ammo men aytamanki, oqqush qarg'aday yurganda o'z yurishini ham unutib yubordi. Dunyoviy hukumatlar bilan bizni aloqamizning nima keragi bor? Nimaga biz ularga taqlid qilamiz? Hazrat Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday anketalarni hech ham yasaganlari yo'q. Yana dushmanga sababsiz tanqid qilishga yo'l qo'yish aqllikmi? Shunday narsalar sababli dushmanga tanqid qilishga yo'l qo'yiladi va u qayerdan bilamiz u nimani yasamoqda deb aytadi. Qiladigan biron bir boshqa bo'ladi va nom jamoatniki qoralanadi. Mahalliy anjumanning misoli Gurdaspurlik bir qari kishiga o'xshaydi.
so'ngra Hazrat Muslih Maud uning misolini aytib beradilar. Uning bo'yi va soqoli uzun bo'lib, arznomalar yozuvchisi edi. Uzoqdan biron kishini ko'rib, assalomu alaykum o'rniga Allohu akbar deb ayta boshlardi. Yaqinlashganida uning bosh barmoqlarini ushlab Allohu akbar deb ayta boshlardi va shu bilan birgalikda saqirib ham turardi. Hazrat Masih Maud alayhissalomga ko'pincha uchrashgani kelardi. Unda ham bizning mahalliy anjumunga o'xshab taqlidga qiziqish bor edi. Huzur roziyallohu anhu taqlidga misol keltirmoqdalar. Ba'zi kishilar boshqalarga taqlid qilib noto'g'ri ish qilishadi. U taqlidga qiziqardi. Bu kambag'al nachor kishi sudda arznomalar yozuvchisi edi. U ham hakim bo'lishini va arizalar olib kelinsin deb aytishini xohlardi. Zero bu xohish istak amalga oshmasdi. Shuning uchun u uyda bir yo'lni topib olgandi. U bir tuz papkasi qilib oldi. Bir papka yog'niki qilib, bir papka murchniki qilib oldi va bir papka o'tinniki qilib oldi. Ishxonasidan bo'shab uyga kelganida ko'zani ag'darib ustida o'tirib olardi. Ayoli tuz kerak deb aytardi. U ayoliga qarab, ariza o'quvchi falanchi papkani olib keling. Ayol papkani olib kelardi. U uni o'qigach, o'y yugurtirib aytardi. Xo'sh, bunda bizning farmonimiz bilan shuncha tuz beriladi deb yozilsin. Baxtaga qarshi bir kuni suddan bir qancha papkalar o'g'irlandi. Tadqiqot boshlanganda qo'shnisi hukumat menga mukofot bersa, men papkalar qayerda ekanligini ayta olaman. Unga mayli aytib bering, deyildi. Zero u har kuni qo'shnisinikidan papkalar to'g'risida eshitib turardi. U darrov qari kishining nomini aytib berdi. Endi militsiya asbob uskunalari bilan uning uyi atrofida jamlandi va ular axtara boshladilar. Biroq papkalar chiqqanda tuz papkasi, yog' papkasi va murch papkasi chiqdi. Hazrat Muslih Maud deydilar, ana shu manzarani men shu yerda ko'rmoqdaman. Do'stlarimiz g'arbdagi narsalar juda yaxshi bo'ladi deb ularga taqlid qila boshlaydilar. Uning keragi nimaligiga e'tibor qilmaydilar. Savol shu yerda anketa yoki uning bahosiniki emas. Usuliy qoida shuki, qaysi narsa ta'limimiz va an'analarga qarshi bo'lsa, undan saqlanishimiz kerak. Birinchidan, bu dunyodorchilikka taqlid emas. Agarda biron bir ishda dunyodorchilikka taqlid qilish kerak bo'lsa, unda Alloh taolo Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar uchun go'zal namuna bordir. Unga taqlid qilish kerak deb marhamat qiladi. Yoki bu davrda Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalomni bizga namuna qilgan. U alayhissalom o'z xo'jayinidan o'rganib bizga yetkazdi. Unga yarasha biz yurishimiz kerak. Hazrat Muslih Maud raziyallohu anhu o'zining bir voqeasini aytib beradilar. U raziyallohu anhu deydilar, men esimda borki, Hazrat Masih Maud alayhissalom hayotlarining oxirgi yili edi yoki birinchi xalifa davrining biror Ramazon oyi edi. Nima bo'lsa ham ob-havoning issiqligi sababli yoki saharlik vaqtida suv ichmaganligimdanmi bir ro'zada qattiq chanqoqni sezdim va men hushimdan ketib qolaman deb qo'rqdim. Kun botishga ham bir soat bor edi. Men kuchsiz bo'lib bir karavotga tushib qoldim. Men tushda ko'rdimki, kimdir men og'zimga suv quydi, bon soldi. Men uni shimsim, chanqog'im bosildi. Chunonchi bu vaziyat yakunlanganda ko'rsamki, chanqog'imning hech izi ham qolmadi. Shu yo'l bilan Alloh taolo men chanqog'imni bosdi. Chanqoq bosilgach, suv ichishga hojat qolmaydi. Suv chanqoq vaqtida kerak bo'lgan maqsad shu bo'ladiki, ehtiyoj qondirilsin. U narsa muhayyo qilibmi yoki xohish istagi
qolmaganidanmi? Ya'ni yo ehtiyoji bor narsa muhayyo qilinsin, yo xohish bo'lmay qolsin. Bir kishi Hazrat Masih Maud alayhissalomga duo qilinglarki, falonchi ayol bilan nikohim bo'lsin deb yozdi. U alayhissalom dedilar, biz duo qilamiz, biroq nikoh bo'lish shart emas. Xoh u bilan nikoh bo'lsin, xoh undan nafrat paydo bo'lsin. U alayhissalom duo qildilar. Bir necha kunlar o'tgach, u men qalbimda unga nisbatan nafrat paydo bo'lib qoldi deb yozdi. Hazrat Muslih Maud deydilar, xuddi shunday bir kishi menga ham yozgan edi va men ham Hazrat Masih Maud alayhissalomning sunnati bo'yicha unga ham shunday javob bergandim. U kishi keyinchalik menga qalbidan xayoli o'chib ketganligi to'g'risida xabar qildi. Bas Alloh taolo har ikkala suratda yordam beradi. Ya'ni haqiqiy narsa shuki, inson qaysi narsa uchun xohishini bildirgan bo'lsa, yo xohishi qondirilsin yoki bo'lmasa xohishining o'zi qalbdan yo'q bo'lib ketsin. Demak, shu narsani doimo e'tiborga olish kerak va Alloh taoladan shunday duo qilish kerak. Demak, eng asosiy narsa shuki, Alloh taolaning rizosi va qaroriga ahamiyat berib turib duo qilinsin. Hozir ham ba'zi kishilar menga biz falonchi pistonchiga uylanmoqchimiz, siz harakat qiling va ota-onalariga ham aytinglar va u yerdagi jamoat tizimiga ham aytinglar. Bo'lmasa men yo'q bo'lib ketaman, men ham o'lib ketaman va ikkinchi tomon ham o'ladi. Bu behuda va bema'ni gaplardir. Uylanishning haqiqiy maqsadi qalbning taskini va nasl qoldirishlikdir. Qisqasi, Alloh taoladan uning fazl marhamatini tilash kerak. Agarda Alloh taolo nazdida yaxshiroq bo'lsa, mayli bo'lib qolsin. Bo'lmasa, ko'nglidan xohishi yo'q bo'lib ketsin. Dunyodagi muhabbatlar vaqtinchalik muhabbatlardir. Dunyo muhabbatini ham Alloh taolaning muhabbati uchun tilash kerak. Agar shunday qilinsa, unda dunyoviy muhabbat ham solih amal bo'lib qoladi va undan keyin doimo qalb taskini hamda xotirjamligiga bois bo'lib turadi. Dunyoda hech bir narsa zotin ziyon yetkazuvchi emasligini bayon eta turib Hazrat Muslih Maud marhamat qiladilar. Kuchlar ham bir zahar bo'lib, buni yeb ko'p kishilar o'lib qoladilar. Biroq millionlab kishilar u orqali saqlanadilar. Ya'ni u dori sifatida ishlatiladi. Shuningdek, afyun nihoyatda vayron qiluvchi narsadir. Biroq uning vayronligi muqobilasida foydalari ko'proq. Hazrat Masih Maud alayhissalom tabiblarning aytishlari bo'yicha dorilarning yarmida afyun ishlatiladi deb aytganlar. Uning foydasini hisoblash qiyin. Kishi tenchsizlanganda, uyqusi ham o'chib ketganda va shiddatli og'riq natijasida o'z joniga qasd qilishga tayyor bo'lib qolganida unga morfin o'qoli qilinganda darrov rohat topadi. Demak, dunyoda hech bir narsa zotin zarar keltiruvchi yo'q. Zarar keltiruvchi narsa faqat uning noto'g'ri qo'llanilishidir va u o'zining kamchiliklari natijasida bo'ladi. Shuning uchun Hazrat Ibrohim alayhissalom kasallikni o'zlariga mansub qilib, shifoni Alloh taolaga mansub qilganlar. Biroq bizning mamlakatimizda bir musulmon Alloh taolaga iymon keltirib turib ham biron bir ishda muvaffaq bo'la olmaganda men judayam harakat qildim, ammo Alloh taolo meni muvaffaqiyatsizlikka uchratdi deb aytib qo'yadi. Demak, u yaxshilikni o'ziga va yomonlikni Alloh taolaga mansub qiladi. Demak, doimo esda tutinglar, haqiqiy mo'minning amali shunday bo'ladiki, biron bir ishning yaxshi natijasi chiqqanida alhamdulillah, Alloh taolo meni muvaffaq qildi deb aytish kerak. Yomon natija chiqqanda inna lillahi va inna ilayhi rojiun o'qib, men o'z kamchiliklarim natijasida
muvaffaq bo'la olmadim deb aytishi kerak. Alloh taolaning fazl marhamatlari kamchiliklarini o'ziga mansub qilib muvaffaq bo'lganda alhamdulillah deb aytuvchi kishiga ato etiladi. Shunday aytuvchilarga Alloh taolo rahm qiladi. So'ngra Alloh taolo rahm qilib turib, men bandam muvaffaqiyatlarni menga mansub qiladi deb unga yanada ko'proq muvaffaqiyatlar ato etay deb marhamat qiladi. Ayrim arzimagan narsalar juda katta natijalarni paydo qiladi. Ana shu narsani bayon qila turib, Hazrat Muslih Maud o'zining bir xutbasida shunday deb marhamat qildilar. Men Hazrat Masih Maud alayhissalomdan eshitganman. Ular bir ayol voqeasini aytib berganlar. U ayolning yolg'iz o'g'li bo'lib, urushga ketayotganida o'z onasiga siz menga biror narsani aytib bering. Men uni qaytib kelganimda sizga sovg'a sifatida olib kelaman dedi. Va siz uni ko'rib xursand bo'lasiz. Onasi sizning omon va sog' salomat qaytib kelishingiz men uchun xursandchilik boisi bo'ladi deb aytdi. Bolasi siz albatta biror narsani ayting deb turib oldi. Onasi xo'p, agarda siz biror narsani olib kelmoqchi bo'lsangiz, unda nonning kuygan bo'lakchalarini qancha ko'p olib kelsangiz yaxshi bo'ladi. Ulardan men xursand bo'laman dedi. U buni juda ham arzimagan narsa deb o'ylab yana biror narsa ayting dedi. Biroq onasi bo'ldi, faqat ana shu narsa meni xursand qila oladi. Alqisa u ketib qoldi. U non pishirganda atayin uni kuydirardi, toki kuygan bo'lakchalarni ko'proq to'plab olsin. U nonning ozgina qismini yeb, kuygan qismini xaltaga solib turardi. Biroz muddatdan keyin u uyiga qaytib kelganda kuygan bo'lakchalarning bir necha xaltalarini onasi oldiga qo'yib qo'ydi. U buni ko'rib juda ham xursand bo'ldi. U ona, men siz aytganingizni qildim, ammo bu nima ekanligini tushunmadim deb aytdi. Onasi, siz ketayotganingizda buni aytishimni ravo ko'rmadim. Endi men sizga aytib beraman dedi. U bo'lsa shuki, ko'p kasalliklar yaxshi pishmagan ovqatni yeyish natijasida paydo bo'ladi. Men sizga kuygan bo'lakchalarni olib kelishga aytgandim. Zero siz bu bo'lakchalar uchun shunday non pishirasizki, u ozgina kuyib ham ketadi. Kuygan bo'lakchalarni saqlab qolganini yeb olasiz. Natijada sog'lig'ingiz salomat qoladi. Chunonchi shundaycha bo'ldi. Tashqi ko'rinishda bu juda kichkina narsa. Va agarda onasi bolasiga to'g'ridan to'g'ri nonni yaxshi pishirib yeng deganida, bolasi men yigitman, telba emasman, toki xom non yeb olayin. Holbuki men bu davrda ham ko'rganmanki, ko'pgina odamlar aqlsizlikni qilayotgan bo'ladilar va ular yaxshi pishmagan nonni juda ham qiziqib yeyishadi. Nima bo'lsa ham onasining ana shu nasihati bolasining sog'lomga sababchi bo'ldi. Hazrat Muslih Maud deydilar, huzur bir xutbasida buni bayon qilmoqdalar. U roziyallohu anhu deydilar, men boshlang'ich ma'lumot berishimdan maqsad shuki, duoning ijobat bo'lishlik masalasi haqida ham odamlar bayon qilinadigan narsalarni kichkina deb o'ylaydilar va biz oldindan bu narsalarni bilamiz deydilar. Biroq bilib turib ham amal qilmaydilar. Alloh taolo duoning mustajab bo'lishi uchun ikkita asosiy narsalarni marhamat qilgan. Fal yastajibuli va val yu'minu bi. Ya'ni men so'zimni tan olib menga iymon keltiringlar. Bundan tashqari ham ko'p narsalar bor. Masalan,
durud va sadaqa nima bo'lsa ham Qur'onda bu ikkita narsa zikr etilgandir. Odamlar biz bilamiz deb aytib qo'yishadi. Bilishadi, biroq amal qilmaydilar. Ko'p kishilar biz ko'p duolar qildik, biroq Alloh taolo duolarimizni qabul aylamadi deb aytishadi. Bu Alloh taolaga nisbatan tuhmatdir. Dar haqiqat bu iymonning kuchsizligidir. Bir oz muddat oldin menga bir kishi kelib, men ko'p duolar qildim, ammo mustajab bo'lmadi dedi. Bunga nima sabab bordir? Men unga dedimki, Alloh taolo falyastajibuli deb aytgan. Ya'ni men ahkomlarimga amal qilinglar. Nima? Siz uning barcha ahkomlariga amal qilyapsizmi? U yo'q dedi. Unda eng birinchi o'z holatlarimizni ko'rishimiz kerak. Biz qay darajada amal qilmoqdamiz? So'ngra yu'minubi ham bor. Bunga ham amal qilinmaydi. Zero agar duo ijobat bo'lmagan bo'lsa, bu bizning fikrimizcha qabul bo'lgan emas. Zohiran mustajab bo'lmaganligi uchun biz qabul bo'lmadi deb gumon qilamiz va iymon zaiflashib ketadi. Oldin zikr qilinganidek, iymon Hazrat Ibrohim alayhissalomdagidek bo'lishi kerak. Kamchiliklaringizni o'zingizga mansub qilib, muvaffaqiyatni Alloh taolaga mansub qilinglar. Yana Alloh taolo marhamat qiladiki, agar banda Alloh duolarini qabul qiladi deb mendan umidlanganda, Alloh taolo duolarini qabul ham qiladi. Alloh taolo bizga o'z ahkomlariga amal qilishga kuch-quvvat bersin, iymonlarimizni mustahkamlasin va duolarimizni ijobat qilsin. Namozdan keyin bir g'oyibona janozani ham o'qitaman. U Glasgolik Sayyid Asadul Islomnikidir. U Sayyid Naim Shoh sahibning o'g'lidir. Bu kishining otasi va katta bobasi jamoatga xizmat qiluvchilarning oilasidir. 2006-yil 24-mart kuni 40 yoshda bir buzg'unchining hujumi natijasida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. 24-mart kuni Glasgowda o'z do'koni oldida qattiq jarohatlangan holda topilgan. U yerdan shifoxonaga olib borildi, biroq undan oldin vafot etib qo'ygan edi. Ahmadiy bo'lishi sababli shahid qilingan, jonini qurbon etib shahidlik darajasini olgan ommaviy axborot vositalari va davlat organlari achinishlari va pushaymonligini bildirdi. Ekstremistlarni jilovlash hukumatning ishidir. Aks holda agarda mullalarga ochiq yo'l berilsa, ular boshqa musulmon mamlakatlarda foyda qilgan fitna fasodni shu yerda ham foyda qilishadi. 1974-yili fevral oyida Rabuada tug'ilgan edi. Oliy maktabni Nusrat Jahon akademiyadan tamomlagan. Otasiga tijorat ishlariga sherik bo'ldi. Vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. Chandalarini muntazam berardi. Xuddamul Ahmadiyaning hisobot bo'yicha Xuddamul Ahmadiyaga muntazam qo'shilib chanda berardi. Juma namoziga muntazam ishtirok etardi. Yig'ilishlarga ham ishtirok etgan. Marhum Asad Shoh Sadr Anjuman Ahmadiyya Qodiyandan pensiyaga chiqqan doktor Nasiruddin Kamirning kuyovi bo'lgan. Bir qancha vaqtdan beri gohi-gohida ruhiy kasallikka chalinib turardi. Shu sababdan achchiqlanardi. Nima bo'lsa ham tuman amiri men u bilan uchrashganimda doimo u xilofat bilan o'z aloqasini bildirardi deb aytadi. Ayrim kishilarda u jamoatni tark etgan degan noto'g'ri shubhalar tug'ilgan edi. Biroq u Ahmadiy edi va Ahmadiy
bo'lganligi sababli shahid bo'lgan. U oxirigacha muntazam ravishda jamoat va Xudamul Ahmadiya dasturlariga qatnashib turgan. Kababirdagi targ'ibotchimiz janob Shamsuddin yozadilar, Asad sohibning turmush o'rtog'i Tayyaba Qodiyondandir va Shamsuddinning turmush o'rtog'iga amakivachcha bo'ladi. Targ'ibotchimiz deydi, bir qancha yil muqaddim 2 marta uylariga borib tunash fursatini topdim. Ikkala marta marhum mendan jamoat va targ'ibot ishlari to'g'risida so'rab turdi. Bundan tashqari hech qanday dunyoviy suhbat bo'lmadi. Ikkala tun men uni tahajjud bilan band topdim. Alloh taolo u bilan mag'firat va rahm muomalasini qilsin. Uning qarindoshlari va ayoliga sabr hamda tasalli ato etsin. Men aytganimday bugun namozdan keyin g'oyib janozasini o'qitaman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.